Mutlaqo bepul ikkini olasizlar, uchinchisi tekin sizlar. Xohlanglar ikki dona, xohlanglar bunda ikki dona. Качество вообще zo'r, javob beraman качество sini. Rahmat. Assalomu alaykum. Ayakkabı magazini mijozlari, sizlarga yana bir чёткий narsalarni aksiya qilib beraman. Faqat bir kun bo'lib o'tadi. Buning bomba aksiyalar. Ranglari bilan подошва sini qaranglar. Yumshoq, buni qaranglar. Bir siqim bo'lib qoladi. Materiali lazer, dizaynlari вообще ko'p. Bunda yana bir ko'rsatib o'tamiz. Dulilma bu. Цвет larni qaranglar, bosh chiqqani. Narxini eshitib toshni tamom bo'lib qolasizlar o'zlaringiz ham. Yana to'g'ri bir giyib beraveradigan joyi buni qaranglar yana. Bukum ham tushmaydi yana. Bu quri makasinkalardan iborat emas, boshqa narsalarimiz ham, topishchalarimiz ham sizlarga aksiya qilib beramiz. O'sha чёткий turadi, go'zalligini qaranglar, цвет ini qaranglar, xo'sh rangli. Xohlasizlar buning ismini. Xo'sh rangli qaranglar. Oq цвет, yozda banana ходовой цвет, eng ходовой цвет lardan. Bunda fosforlari bor, geyishdan yonib yurayman deydigan qizlar uchun. Buni qaranglar go'zalligini. Oppa. Shu шикарный bo'lib chiqqan, yengil firma, Lolita degan firma. Lolita eng zo'ri, чёткий firma. 450 ming so'mdan o'zlarimiz ham sotganmiz. Hozirda размер lar terilib qolgani uchun sizlarga скидка qilib beryapmiz. Цвет ini qaranglar, go'zalligini, dim сочный цвет lari. Xohlasizlar endi topishga ham bayram. Qoshini qaranglar. Swarovski qosh. Tushmaydi, qo'parilmaydi, o'ynamaydi. Подошва sini qaranglar. Oppa. Чёткий qilib, g'ijim ham tushmaydi. Xullas, yurmaklaringiz zo'r, komfortli zo'r. Yanada bir ikki narsalarimiz bor. Ularni ham sizlarga ko'rsatib turaman. Aytgancha narxini buni aytib o'taman. Narxi 150 ming so'mdan chiqarib beramiz. Ikkini olsangizlar, uchinchisi mutlaqo bepul. Buni ayakkabı magazini aytib beradi. Topishdan ikki dona olasizlar, uchinchisi mutlaqo sizlar uchun bepul. Faqat YouTube'dagi klientlarimiz uchun bu. Bunda buning narsalarimiz ham bor. Bular 200 ming so'mdan norka bo'ladi bular qizlar. Faqat размер i terilib qolgan 200 ming so'm. Ikkini olasizlar, uchinchisi o'zlaringiz tanlaganingizdek mut. Hammani ayakkabı magazinda kutib qolaman. 888 tanlab adashman. Siz eng yaxshisini loyiqsiz. Rahmat. Yurakchani yuborib qo'yinglar, yurakchani. Xaridorlarimiz qaranglar. Shu topishchalarimizni ko'rib turganlaringizni hammasini mutlaqo tekin olishlaringiz mumkin. Ikkini olasizlar, uchinchisi shunday tekin. Hozir доставка xizmatimiz ham bor. Xohlasangiz magazinga kelib olsangizlar ham bo'ladi. Размер lari bilan bir qator tanishtirib o'taman. Malina расцветка mizdan 38, 39, 40 размер i bor. Oq расцветка larimiz esa 39, 36, 37, 38, 40 размер i ham bor yana. 36, 37, 38, 39, 40 размер i bor. Modeli shu. Mana. Matmazel 450 ming so'm, 400 ming so'mdan sotilgan. Hozirda esa narxi atiga 150 ming so'm, ikkini oladigan bo'lsangiz, uchinchisi shunday tekin. Bu modelimizga keladigan bo'lsak, 36, 38 размер imiz bor. Oq расцветка sidan esa молочный sidan esa 36 bilan 40 размер i bor. 36 bilan 40 размер i bor. Qana esa ukamiz tanishtirib o'tadi, bir ko'ramiz. Qaranglar, mening фосфорный larim shu. 40 bor, 9 bor, bizdan 9 40 bor. Imnisidan yana yettasa 38, 39, 40 bor. Endi elektrik suyutidan esa 2 dona. Ikkisi ham 38, yashildan 2 dona. 38 bilan 40 bor. Yashildan serisi ham bor. Bam shu. Bu lekin 38 размер. Kimni голубой цвет ham bor, qaranglar. Bu esa bir dona qolgan 39 размер. Bundan ham o'zi bir dona qolgan bu seri цвет do'g'in seri bo'ladi. Размер i 38 bo'ladi. Qaranglar, elektrikdan 2 dona 38 bilan 39 размер lar bor. Elektrikdan malinasi ham bor. Qaranglar. 6, 8, 9 размер lari bor. Kimga kerak bo'lsa pastda nomer chiqarib qo'yamiz. Shu murojaat qilaverasizlar. Keyin bunda oqdan. Oqdan hamma размер lari bor. 36, 37, 38, 39 hamma размер lari bor. Qaranglar. Telar ham yaxshi, лакированный lardan bukun siniq tushib qolmaydi. Ketdi. Bunda qoshlar o'zgarib turadi. Endi крестик qoshlari bor, и ustini materiallari o'zgaradi. Qaranglar, qoshlar ham o'zgaradi. Oq qoshdan bir dona размер i 41 qon, iboladan esa 38, 39, 40. Xalang лакированный si, xalang кожа si 38, 39, 40 bor. Qaranglar, endi bunday ободок larga keldik. Ободок dan 2 dona qarang, 7 bilan 41. Bular to'shya размер tushadi. Xohlasangizlar endi ободок ni o'rimlisi ham bor. Bundan bir dona qon 38 размер. Endi qaranglar, past. Bu bir dona. Razmer 38 razmer, firmasi Matmazel bo'ladi, yaxshisi bo'ladi. Lolitasi ham bor. Bu bir dona 40 razmer Gucci modeli ishlangan, yaxshisi. Jasmindan bir dona, yo'q, ikki dona Jasmindan. 37 bilan 40. Bulan baholarni shu 150 ming so'm, ikki narsasida birsini shunday qo'shib berib beramiz. Matmazeldan esa bir dona 39 razmerli masmash broshka, yaxshisi bo'ladi. Lolitadan esa bir dona 35. Qaranglar, zo'ri bo'ladi. Bundan esa yashilidan ham 38, moloshisidan ham 38 firma Lolita bo'ladi, yaxshisi bo'ladi. Keyin bundan og'iri Matmazel zamishi 38 bo'ladi, lakronisi 39 bo'ladi. Kimdan kim murojaat qilajak bo'lsa, Telegramdan nomer. Xullas, shartlarimiz oddiy shu. Menga YouTube kanalimga podpisa bo'lgan bo'lishingiz kerak. И shu ko'rib turgan videozni 15 odamga yuborib qo'yasiz. И kommentariy xohlagancha so'zlaringizni yozinglar. Shu o'rnida yana tavsiyalarimizni ikkini olsa, uchinchisi mutlaqo tekin bo'ladi sizlar uchun. И biza tavsiya bilan cheklanib qolmaganmiz. Xohlasangizlar, buning makasinkalarimiz bilan ham olinglar qo'shib, mana shu gap shu. Ikkini olasiz, uchinchisi shunday tekin narx. Modellarimiz ko'rib turganlaringiz har xil modellarimiz bor. Kim bularimiz ham bor.